Şu vakaça gəpirdik qışlaqqa, nəmə gə oxtuvçilər barmaydı, nəmə gə Toshkentdən barmaydı, uyu bomasa, ailəgi bomasa, nəmə gə baradı? Təlim sifatını yaxşılaş boyunca alaqıda dastur əməlgə aşırladı. Cümlədən. Başqa tumandagi olis maktabga borib dars beradigan o'qituvchilar oyligiga 50%, boshqa viloyatga borib ishlasa 100% ustima haq to'lanadi. Biz shu vaqtgacha gapirdik qishloqqa nimaga o'qituvchilar bormaydi, nimaga Toshkentdan bormaydi, uyi bo'lmasa, oyligi bo'lmasa nimaga boradi? Mana shunday qattiq motivatsiya qilamiz albatta. Yana bir marta aytaman, boshqa tumandagi olis maktabga borib ishlasa 50%. Agar mana shu boshqa viloyatga yoki Toshkentdan borib qishloqlarda ishlasa 100% ustima haq to'lash, men o'ylayman, juda adolatli tizim. Yana bir masala, pedagoglar malakasini oshirish, ularning mashaqqatli mehnatini rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratiladi. Ma'lumki, muallimlar hozirgi vaqtda eskicha usulda har 5 yilda malaka oshiradi. Bundan buyon ularning hayot davomida o'qitish tamoyili asosida o'z malakasini uzluksiz oshirib borish yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, o'qituvchilarning o'z fanini bilishi, pedagogik mahorati va psixologik tayyorgarligidan kelib chiqib, toifa berish mezonlari ham qayta ko'rib chiqiladi. Yana bir bor takrorlayman. Jamiyatda o'qituvchi kasbi eng nufuzli va obro'yli kasb bo'lish lozim. Muallimlarimiz bolalarga sifatli ta'lim berish va o'z ustida ishlashdan boshqa narsa haqida o'ylamasligi uchun davlat barcha sharoitlarni yaratib berishi zarur. Katta rahmat, buni to'g'ri tushunib, mana shunday olqishlaganlaring. Agar biz haqiqatda muallim obro'yini jamiyatimizda, vatanimizda, O'zbekistonimizda qanday yuqori cho'qqiga chiqarsak, baribir uni yillar o'tadi, vaqt o'tadi, o'zini juda katta natijasini berishga men ishonaman. Rahmat. Shu bois o'qituvchi, murabbiy va metodistlar mehnatiga munosib haq to'lash bo'yicha boshlangan ishlarimiz kelgusi yilda ham davom ettiriladi. Buning uchun xalq ta'limi xodimlarining rag'batlantirish hududiy jamg'armasiga 330 milliard so'm bu yil yo'naltiriladi. Shu bilan birga 240 mingdan ziyod maktab o'qituvchilariga sinf rahbarligi uchun ustima to'lovlar 1.5 barobarga oshirilib, byudjetdan 400 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratiladi.